Dostlar, Mahmutjon kanalidan ko'pchilik so'raydi-ku, barcha mashinalarda ko'rsat dedi dostlar. YouTube kanalimizda chiqmagan, ulgurmagan dostlar, boshqa mashinalarda carselon.uz saytida sizlarga ko'rsatamiz dostlar. Qanaqa qilib kiraman deb ko'pchilik savol berishi mumkin dostlar. carselon.uz saytiga dostlar, opisaniyada yozyapsizlar, manaqa mashina kerak, shunaqa mashina degan gaplarni kommentariyada dostlar, silka qoldirganman. Ko'k yozdi dostlar, ustiga bosasizlar, o'sha orqali kirib borasizlar dostlar. U yerda 3 til bor: o'zbek tili, rus tili, ingliz tili. O'zbekdan tanlab bemol qanaqa mashina kerak bo'lsa, hammasidan dostlar bor. 100% ishontirib o'taman dostlar, YouTube'da ko'rsatmagan arzon mashinalarni carselon.uz saytida dostlar ko'rsatib o'taman. Mana bu joyda dostlar qanaqa qilib kirish, qayerga yozish, hammasini ko'rsatganman dostlar. Klassni bosib qo'yinglar, videoda davom etamiz. Obязательно kiringlar dostlar. Rahmat hammaga. Jannatim onam, hamda davlatim otam. Asosiysi jon namozlarida. Jannatim onam hamda davlatim otam. Ushbu hadiyalarimizni musofirdan turib buyurtma bering. Arab tilidagi Qur'on kitob hamda o'zbekcha tarjimadagi Qur'on kitoblar, Zamzam suvlari, toshli hamda padarchini tasbihlari, shu va shunga o'xshash ajoyib islomiy hadiyalarni 7 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan insonlar uchun tayyorlab berish xizmatini tavsiya qilamiz. Buyurtma bermoqchi bo'lgan sovg'angiz 2 kishi uchun bo'lsa, 2 kishilik alohida to'plamlarimiz ham bor. Siz xohlagan rangingizda va xohlagan shaklingizda ajoyib o'ramlarga o'ratgan holatda uy manzilingizgacha bepul dastavka xizmati yoki pullik tabriknoma xizmatimizni tavsiya qilamiz. 15 ga 16 dostlar, Captiva'dan ko'rsatyapman, ko'ringlarchi avtomashina Red Line sakadiskalari bilan oppoqini ko'rib turibsizlar. Xo'p, aka, tangrovka ruxsatlar bormi? Kraska qanaqa? Petno bor, gaz ichi gazi. U yerda bu yerda dostlar, petnosi bor, mashina benzinda. Gaz o'rnatilaverasizlar, muammo emas. Mana tomlarini ham ko'rayotgan bo'lsangiz, Alicantara chiroyli qilib qo'ying. Yurgani qanchaki? 200 ming yurgan dostlar. Salon mana sizlarga. Ko'ringlar, chotki qilib koja afshipka qilib qo'ygan. Deregani akvapring dostlar. Mana bunaqangi sidenya, pidenya ham yo'q, sidukam deyapti. Stoklar ko'ryapsizlar. Tanirovka qilingan, xohlasa holatlar ukam behijolat deyapti. Captiva so'ragan birodarlarimizga mana 4 ta Nexon balon, sakadiska oldi tomon oblisovkalarini ham ko'ryapsizlar. Murojaat qilasizlar do'stlar, old orqani ochib o'tirmayman. Uka yurish turishi, holati ham yo'qga javob bermoqda. Aka, nechta pul narxi? Nihoyat vaqtga kelib beramiz. Qancha? 17,5 ming. 17,500 kam bor. Yurish turishda kamchilik yo'q-a? Shunga bo'lganmi? Shunchalari bor. Shunchalari bor. Variantga, barterga bor. Bor. Nechta pulga variantga berasiz? 7 mingga 8 mingga necha joyga berasiz? Nasihat qilamiz, ha? Telefon nomeringiz? 90-chi. Aha. 444-0108. Bozor qancha qildi? 16 mingni 16,700 gacha berishdi, bermaymiz. Do'stlar, 7000, 8000 puli borga muddatini kelishilgan holatda variantga birachishga deyapti. Sizlarga mana bunaqangi Captiva'chani berib yuboraman deyapti. Naqdga arzonroq qilib beraman, petnolari bor. Bemalol murojaat qilasizlar, avtomashina xudo xolasa o'zlari nomida, yurish turishda umuman kamchilik yo'q ekan. Telefon qo'yinglar. Mashinaga bemalol murojaat qilsizlar, chotki qilib qo'yib beradi. Lekin 2012-yil ishlab chiqarilgan, kraskasi top toza, yurgani 155 ming do'stlar. Ha, bunaqangi sakadiskalar bilan ko'rayotgan bo'lsanglar, yana bitta Captiva. Murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketaverasizlar akalar. Xo'p, oldini akalar ochmay qo'yaman, sababi yomon qizib yotibdi, hamma yo'q. Balonlarni bir qator ko'rsatib qo'yaman sizlarga, balonlar ko'rinishi. Aka, texnik holat qanaqa? Motor, hadavoy, korobka. Qayerdagi mashina? Chalaqdagi mashina. O'zingizning nomingizlarda? Ha, o'zimiz nomimiz. Oladi, akalar minadi. Bittada gazi bormi? Gazlari bor. Nechtali? 120 tali. 30 talidan. Do'stlar, 4 ta bor, 120 tali gazi bor. Avtomashina metan plus benzin yuraveradi, muammo emas. Ana sizlarga ko'rinishlari, tepa tomondan holatlari do'stlar, choklari. Boy aka, narxi qancha? 15 ming dollar kamini qilib beramiz. Variant yo'llariga, barter yo'llariga naqd qildamiz. Faqat naqdga. Bozor qancha qildi buni? Captiva mashinamiz olamiz. Cobalt bo'lsa, plus minusini gaplashib, barterga gaplashamiz. Bozor? Bozor so'rayapti, 14 ming. Nomeringiz aka? 91-176-0047. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Do'stlar, telefon qilib, aloqaga chiqib ketaveramiz, bemalol murojaat qilaverasiz. Ha, sizlarga Captiva so'radim. Biratlari, Cobalt'ga ajdan yo'llarini qilib beraman deyapti. Cobalt'ga barterlar yo'llari bor. Xo'p do'stlar, yana bitta Malibu bir bor qop qora qilingan. Xohlasangiz qorasi bor, xohlasangiz oqi bor. Jasur jo'ra, nimaga Malibu ko'ryapsizmi o'zingiz? Tinchmisiz aka?
Ha, bo'ldim. Qachon ichasizlar? Mashinasi ham qilib qo'y. 2012 122 000 yurgan pozitsiya tor, kraska toza avtomat do'stlar. Aka, texnik holat qanaqa? Zo'r. Qayerdagi mashina? Asaganik. Asaganiga texnik holati zo'r, dokumentiga javob. Dokumentlar do'stlar o'zlarining nomida, yurish-turishda, holatlarida umuman kamchiliklari yo'q. Hurmatli vatandoshlar, Mahmudjon kanalining qadrli obunachilari, sizlarga Tashkent Motors'dan do'stlar juda ham katta partiya kelgan. Ko'rayotgan bo'lsangiz do'stlar, Jack M3 bu biznesmen akalarimizga xususiy bog'chingiz bormi? Hammasi kerak edi. Xolislar kattaroq do'stlar, Jack M4, bu yerda Jack M3ni oppog'i bor. Bratishka, men Jack M3dan, M4dan oldim. Pul toparlardan kerak deganlarga do'stlar, vodovoz siz vodovoz bor do'stlar. Kran desalar, kran bor do'stlar. Yo'q bratishka, elektromobil mingim kelyapti desalar do'stlar, BYD'ni hamma turdan bor do'stlar. Song Plus'dan tortib Audi'gacha bor, hamma-hammasi bor. Va bizda do'stlar 25 tonnali, 30 tonnali do'stlar tentli, tensiz gruzovoylarimiz ham bor. Nima qilish kerak do'stlar? Ekrandagi nomerlarga murojaat qilish kerak. Mahmudjon kanalidan oldim desalar, xudo xolosa chotga qilib yetkazib beramiz. Aytgan hamma mashinam do'stlar nalichida bor. Albatta murojaat qilinglar. Uchlarini ham ko'rishlar mumkin, holatlari, kataloglari. Oldi orqani ochmay qo'ray do'stlar, qizib ketibdi. Umuman o'sha bo'lmayapti. Balonlarini lekin ko'rsataman. Yurish turishda kamchiliklari yo'q deyapti. O'zingiz ochib berasizmi aka? Nech pul aka buni narxi? 4-chi paketning ham gazi? 4-chi paketning gazlari bor. Puli nech pul aka buni? 17.5. Nech pul? 17.5. 17.500 akalar kamini qilib beramiz. Bemol murojaat qilaverasizlar. Qaysi naki? Mana nima? Ha. Bo'ldi aka, hozir o'taman o'zim. Mana do'stlar, balonlarimizni ko'ryapsizlar holati. Bu aka variantga beramizmi? Barter bo'lmay qolsa bankga bo'lsa xabar bor. Bankga nechul puli bo'lishi kerak qiziqqanlarga? Eng kam. Eng kami bo'ladi. Pul chiqadi, короче, qolganini hisob etdi. Xullas hisob kitob qilib do'stlar bankdan olsak bo'ladi. Bozor qilmadimi aka? Bo'laveradi. Bu hammi? Bo'lmay? Keyingisi? Oqi aytgancha, oqini yili nechchi? 13 pozitsiyasi qanaqa buni? Bu ham top toza. Do'stlar, 2013 birinchi pozitsiya, Malibu 1 kraskasi top toza. Probegi qancha? 135 000. 4-chi paketning do'stlar, gazlari bor, metan, 135 000 yurgan avtomashina ko'rib turibsizlar. Kamchilik yo'q aka, texnik holatda. Bekamikus. Bu ham asakaniki dedingizmi? Charim xo'y do'stlar, balonlarimiz asaka o'zlarining nomida, kamchiliklari yo'q. Yurganini aytdim, salonlar hanasi ko'rinishi. Akalar, Gentra bilan Malibu'ni narxi pashli bir xil o'pqolyapti shu kunlarda. Tavsiya qilaman Malibu olib minglar. Anchagina komfort do'stlar, minganlar biladi. Bemalol xullas murojaat qilaverasizlar. Buni ham barteriga bor, naqd gaplashamiz. Puli qancha aka? 15800 ozgina kami bor akalar. Mana u tagidan bitta ko'rsatib qo'yay sizlarga akalar. Holatlar. To'laveradi. Bunga ham hisob kitobini qilib bankga gaplashaveramiz. Devoga barter bor. Devoga barterlari bor. Murojaat qilib olib ketaverasizlar akalar. Xohlaymiz mana qorasi turibdi, xohlaylar oq turibdi akalar. Telefon qilinglar. Captiva bormi deganlarga? Captiva so'raganlarga akalar. Bo'ldi aka. Yili nechchi Captiva? 2012. 70 000 yurgan kraskasi toza. Yurgani o'ziniki javob. Tekshirtirib olaveradi. O'ziniki do'stlar yurgani javob, bexijolat tekshirtirib olaveradi. Pozitsiyasi 2. Mana do'stlar, ko'rinishi holati. Bu ham o'zlarining nomida. Gazi bormi bunaki? Benzinda. Do'stlar, avtomashina dog'lasa mana o'z aytib turibdi video ko'rinishi, avtomat korobka, barlari bor, ichki salon, patolog qismlari do'stlar, stokarimiz ko'ryapsizlar. Va bu tomondan ham mana sizlarga chiqib tushish joylari holati. Oz yurganidan biratishga Captiva'ni tozasidan so'raganlarga, radnoylar, yana tozasi. Detski sedanlarini ham bitta tikkalab olaverasizlar, bemor yuraverasizlar. Aha. Libo joyga tekshirtirib, haydab ko'rib gaplashaveramiz, muammomas, ishonchli mashina deya. Buni puli qancha aka? 19.5 mingdan tushib beramiz. Eshitdinglar, kami bor do'stlar. Bu ham bank bo'ladi. Bo'ladi. Bank bo'ladi. Variantga bermayman deyapsizlar, ha? Do'stlar, variantga chiqmaydi. Devoga partnerlari bor, murojaat qilib olib ketaverasizlar. Buni yili nechchi? 18, 62 000 yurgan, kraska toza do'stlar. Bu ham benzin. Oppoqdan so'raganlarga yana bitta oppoqdan do'stlar, Captiva.
Yaxshi. Buni ham dokumentlari joy-joyda, yurish-turishda kamchiligi yo'q ekan deyapti. Oladigan, minadigan. Mana. Bo'ldi aka. Puli qancha bunaki? 26500 dollar kamana qilib beramiz. Barter bor, bankini ham asosiyalar bo'laveradi akalar. Endi ancha muncha 1 hafta 2 hafta arzaniga bersiz bo'larsa kerak, yetmay qolgan joyiga. Bu narsani sotgan. Yonidagi ham sizlarki. Bu do'stlar 2013 173 ming yurgan pozitsiya 3. Buni ham kraskasi toza. Propanligi bormi deganlarga propanligi do'stlar. Mana stalnoy svet top ketaverasizlar. Pozitsiya 3. Qanaqa yurish turish aka buni? Salondan olib chiqib bir qo'l minilgan. Shot spravka do'stlar, mana ko'rayotgan bo'lsalar holati bemalol murojaat qilib olib ketaverasizlar. Buni narxi qancha ekan? 17500 dollar kami bor, murojaat qilinglar. Bu ham o'sha gap, barter bor, bankga gaplashamiz do'stlar, naqdga ham arzon qilamiz. Bozor necha pul qilyapti buni aka? Buni hali dadal so'rashgan yo'q. Dadal so'rashgan yo'q, murojaat qilasiz. Shu orada nomerda ham aytib qo'y, 93689 1020. Naringa ham shu nomer? O'sha nomer. Aha. Unga ham. Unga ham, naringa ham, Malibularizgachi. Telegram Malibuga boshqa nomer qo'yish. Malibuga aytaman hozir do'stlar. U nomerga nomer qo'shib qo'ysiz ham bo'lar edi-ku, o'sha turibdi. O'no nomermi? Bir xil emasmi ikkalasiz? Xo'p, do'stlar, tusha olmay qolsanglar 94lik 565 55 56 murojaat qilasizlar. Xohlagan rangilardan liboy turidan turib to'rta. Bu ham sizlardanmi? Yo'q, bu akamiz. Bu boshqasi ekan. Xullas do'stlar, murojaat qilinglar, xohlang buni oling, xohlang uni oling. Aytib o'tilgandek do'stlar, mashinalarga nima bor? Barter bor, plus minusini gaplashib, bankga beramiz, naqdga ham arzonroq qilib beramiz. Telefon qilib beramiz. Nomerda Telegram nomerlari bor. Telegram, WhatsApp, mobil bor. Vaqtga qarab chiqsa. Bemalol telefon qilasizlar. O'zbekiston vaqti bilan soat 9 gacha telefon qo'yinglar, undan keyin telefon qilish yo'q aka. Bo'ldi aka, ovozimni aytdim, bitta kapti yopib qo'y. Nomerda? Nomerda aka? Nechchi deylar? 2012 132 ming yurgan pozitsiya 3 ekan do'stlar. Kraska toza. Tanirovkaga tushib ruxsat bormi? Tanirovkaga ruxsat tugadi. Eplasizlar do'stlar, meni beraverasizlar, bo'lmasa yengil ruxsatini olasizlar. Mana ko'rayotgan bo'lsalar holati, stokerlar ko'ryapsizlar, tanirovkalar qilingan do'stlar. Mashina bir qo'l svejiy mashina. Salonlarimiz tomchi kraskasi yo'q, orqa tomonlari ham mana zadniy vid kamera do'stlar. Hamda avtomashina ko'rinishlari. Sinchi xol koja, patamlik, choklari, chaptamdan holati. Bo'laveradi. Boy aka motor, xadavoy, korobka. Chiqadi kamchiligi. Oladi minadi. Bo'ynimga olaman, motorlari. Eshitdinglar aka, o'zlari javob deyapti. Bo'ynimga olaman, muammosi yo'q. Narxi? Narxi naqd bo'lsa 16 mingga beraman. 16 mingga berasiz. Taqiya bo'lsa 10 ming so'm bo'lsa, variant yo'q. Arenda misoli zo'rora. Necha joyga berasiz? 10 ming puli bordi. Bora uzog'i 1 yilga. Uzog'i do'stlar 1 yilgacha 10 ming puli borga. Bitta 2015 Gentra'ni puliga Captiva minasizlar, qolganini o'sha arendani hisobiga ustiga qo'shmagan holatda gaplashsak bo'laveradi, telefon qilaverasizlar. Xo'p, 94855009 do'stlar, telefon qilinglar. Bozor qancha qildi naqdga? 15.5 qildi. Bilmayapsizmi? 16 bo'lsa beraman, o'zi arzon aytayapman. Toza 12, tomchi kraskasi yo'q, motorlarigacha javob. Bir qo'lli svejiy mashina. Qayerdagizmi? Asakada. Asakada mashinasi do'stlar, murojaat qilib olib ketaverasizlar. Aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Xo'p, hurmatli vatandoshlar, hozir Malibu bir nechida o'tiribman. Hamma yo'g'ini funksiyalarini sizlarga aytaman. Haligi o'zidan katta bola yasab olganlar, Malibu rul qo'ydim, Malibu bar qo'ydim, manaqa qo'ydim deb Gentra'ni yasantirib o'tirganlarga do'stlar, sizlarga tayyor zavodskoy, hamma yo'g'i bor, kerak bo'lsa Gentra'dan ham zo'rini akalar. Gentra'ni puliga, tem bo'lay, Gentra'ni puliga sizlarga Malibu bir ko'rsataman. Yili nechchi deshab buni? 13. 2013. 12-13. Kraskasi qanaqa? Kraska top toza. Petnor xitovga bormi aka? Yo'q. Yurgani qancha? Yurgani 200 ming. O'zini halol yurgani. O'zini do'stlar halol yurgani 200 ming. Ko'rayotgan bo'lsalar hamma yo'q savod. Cruise control do'stlar, rul do'sha, audio tizimani boshqaruv sistemasi, monitorlar, mana ko'ryapsizlar, magnetofon, rul avtomat korobka aytib o'tgandek, mana bu o'zini zavodskoy barlari va luklarini ham ko'ryapsizlar. Ishlaydi aka luklar. Luklari xudo xolosa ishlaydi aka. Konditsioner mana yonib yotibdi. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Mana tepaga ko'tarilib tushib pastga chiqib, xullas luklar mashinani bo'lib ishlayapti, murojaat qilaverasizlar. Xo'p, hozir tashqi ko'rinishini ham ko'rsataman aka. Qayerdagi mashina bu? Bratishka deyapti, korochka faralarga suv sepadiganlarga ishlaydi, muammo emas deyapti. Ko'rsataman, voy ey.
qayiq bo'lar ekanlar, kema ichida bir yursanglar, mana avtomashinaning tashqi ko'rinishlari, holati. Xo'p, orqa bagajiga rast o'tib qopmiz, bitta ko'rsatib qo'yay bagajlarini ham sizlarga. Sumkachalar, temir gazlari bor do'stlar. Metani bor avtomashina mana yon tomonlardan ham ko'rinishlari. Sakadiska balonlar nechiki? 18 mi bu? 18 razmer balon, sakadiska tonirovkalar ko'rsatib qo'yib, oldi tomonlari ham mana sizlarga ko'rinishi. Hala do'stlar, oldi tomonlarini ham ko'rinishi. Hamı yok. Oh, oh, aşırı dahşet. Faraları geçerken, pulunu işletip yatırdı. Hayatı bütkendik, hamı yok. Zavut. Motor, kadavoy, karobke, teknik halatı kemçilik yok. Boyka, pulu kança bunu? Pulun ürettim 200 yaptım. Oladı mı ne de? Sarfı edigen joy yok buna ki? Sarfı edigen joy yok eker. 17200 kemi bor. Variantke bir asrı mı? Variantke bank haber oranı. Bank haber oranımız. Bartır çı bartır. Banka ne şul pulu bosa çıkardı en kem? Koyan banktan haberse böyle oraya. Değil mi dostlar? 8000, 9000 ge koyan banktan haberişe. Gaplaş oranımız bırak çıkardı yaptı. O Nexia Katorga borçlarım 15-16'larda 8000 ge neçik kodanlar ol yaptı. Sizler o şapolunu beri bank kılıp mali bop getseler buladı. Albatta bankini uzvarışka ahliler yetse. Nahtike pasar kança kıldı bunu? 16200 gibi verme yapsın. Telefon numarız? 93'deki. Aha. 440. 48. Müracaat kılıp, alakaya çıkıp, dostlar, op getirmiş telefon kılı orası. Böyle orası. 11. Captiva, dostlar, 2011. Kraskas kanakı? Toza. Top toza. Petnor ihtof kaç, haki? Yo, yo. Nexia'nın balon, yürgeni kaçı? 165. 165 bin yürgen. Hayırdaki maşın haki? Asakyan. Dokumentike cevap. Motor, hadavoy, karobke. Avtomat karobka do'stlar, ko'rayotgan bo'lsizlar, ichlarini ham sijinchi xollarimiz ko'cha, ichki salon, patolog qismlari akalar va tepa tomon ko'rinishlari ham mana holatlari. Oladi, gazini bosib, to'lki minib yuradi do'stlar. Issiq o'ta kuchli bo'lyapti. Orqada mana ko'rib turibsizlar. Aka, buni gazi bormi yo'qmi? Bor, bor. Aka, 4-chi pakalingda gazlari bor. Nechtalik gazi? 100 talik. 100 talik 4-chi pakalingda gazi bor do'stlar. Metan gazi bor. Narxini qancha deyapsizlar? 16 ming kami bor. Variantki? Barterchi. Barter bor do'stlar, variant yo'q, bankga beramiz. Barterga bemol maslahat qilsak bo'ladi, murojaat qilib olib ketaverasizlar. Bozor qancha qildi? 15 ming ga bermayapsizlar. Yonida do'stlar traktor turibdi. Buni yili necha aka? 19 toza. Balonlari mana do'stlar, zavod. Yo'q, kraskasi bor. Bormi? 15% bor. İçi götmeyin. Yürgeni kaç aki? Yürgeni 95 bin. 95 bin. Gazı bağı mı? Gazı bağı. Benzin kaç içi yaptı bu? Opa, karavara. Onda. Opa. Onda? Görünç bakarına. İnternette kaplar yürüttü. 6-7 içi adı trekker diken. Aşıkap doğru mu? Doğru mu? Ha? Trekker 2 içi bu bir mi? Dostlar, benim oğul müracaat kılı orasılar. Endi motor, hadavoy, karobke. Zor. Zordur ha? Olur ha. Abiyom ne içi buladı bu motorun? Brusakis. İkinikini ne içi buladı? Birinci bir mesele var. Ne için ha? Spark Singer iken de bu. Burası radnoylar müracaat kılıp, alakaya çıkıp alıp gitmemiz. Narkını kaç ödeyiz? Narkını bizde 5000 verirse 5000'den 900000'den 5-5 ekledi bu. Standart. Kaysa bank yok? Capital. Oğuz, dage uğur kısa ki, dokumentka ne biraz? Adi davranışlı. Prasto davranışlı yürüp duradı. Siyomke tılgat kılınan dostlar, bankini yok sugenden keyen, bemol muammosuz o'tkazib olsanglar bo'laveradi. Tracker soraganlarga tracker dostlar, Captiva soraganlarga Captiva. Nomeringiz aka? 94-439-5454. Dostlar, bemol murojaat qilib olib ketaverasiz. Boya qora Captivaga dostlar nomer aytilmagan ekan. Nomerini hozir aytib qo'yaman sizlarga. 94-149-4465. Radnoylar murojaat qilaverasizlar, bemol telefon qilib olib ketaverasizlar. Mahmudjon kanali sizlarga Mahmudjon kanalida reklama xizmatlarini taklif qiladi. Sotiladigan mashiningiz bormi? Yoki reklama qiladigan biznesingiz bormi? Ishlab chiqarish bormi? Magazin bormi? Sotiladigan uyingiz bormi do'stlar? YouTube kanalingiz bormi? Yoki Rossiyada yurganlarga hamkorlik taklif qilaman. Dokument masalalari bo'yicha ham obязательно sizlarga yordam beramiz do'stlar. Ekrandagi nomerlarga Telegramdan, WhatsAppdan aloqaga chiqsangiz, Mahmudjon shaxsan o'zi sizlar bilan bog'lanadi. Kelishilgan narxlarda arzon reklama xizmatlarini ushbu 400 mingtalik kanalimizda taklif qilamiz. Sog' bo'linglar, o'zlaringizga ehtiyot qilinglar. Like deb bosinglar. Hop, oppoqdan do'stlar sizlarga traktor ko'rsatyapman. Ko'ringlar, avtomashina yili necha aka? 19. Kraskasichi? Sezon kirillarning uchida bor. Kirillarning uchida bor. Qayerdagi mashina? Shaharda. Anjon shahar do'stlar 2019. Probegi qancha? 123 ming.
123 bin yurgen. Akeler, avtomat. Gazı var mı ki? Gazları var. Pakalini ekene. Metan. Neşte tane gazı var? 90 tane mi? 90 tane dostlar gazı var. Yani yurgeni kaç? 125 mi? Salonlar ya bana. Pulunu neç buldu yapsınlar? 17,500 kami bor ekan, yili yangi trekker so'raganlarga bemalol murojaat qilib olib keta olasizlar. Variantga beramizmi aka? Barterchi. Bank. Bozor qancha? Bozor qildim? Yo'q, endi chiqdim. Nomeringiz aytdim. 99 li 977-72. O'zlar nomingizlar. Dokumentlar bitora. Dokumentuma muammo yo'q, bemalol murojaat qilib olib ketasizlar do'stlar. Trekker so'ragan birodarlarimizga olib, gazini bosib meni yuboraslar. Qo'singlar egalar. Xo'p, do'stlar, 2020 oppoqqina Gentra 3 zavodskoy diskalar bilan avtomashini ko'rishlar mumkin. Boy aka, tozami bu? Petnurixtovkachi. Petnosi ham yo'q, rixtovkasi ham yo'q. Kraska top toza do'stlar. Orqalariga o'sha aytib o'tilgan tonirovkalar qilingan. Probegi qancha? 82 ming yurgan. 82 ming yurgan. Dokumentiga javob. O'zlarining nomi, texnik holat bo'lmagan kamchilik yo'q. Texnik holatlari xudo xolasa zo'r do'stlar, o'zlarining nomida yurish-turishda kamchiliklar yo'q, muammo emas do'stlar. Salon mana ko'rib turibsiz. Endi agar oldi orqani ochib o'tirmadim, baribir yili yangi mashina, xudo xolasa ham yo'lga javob deyapti. Eshiklari shunka do'stlar. Puli aka 15800 kamini qilib beramiz. Variant yo'llarigacha 10.000 bosa görüşürüz. 10.000 bosa variantke gablaşı odamız. Nomeriz? 480-0018. 91'li. 91'li dostlar. Benim oğlum olacak kılıp. Hazırcı nomeri telefon kısar. Çok yakılık verim önde. Sağ olun hake. Ay ikide. Dostlar. Hullas ozun egelerden ülkede yaptı. 5 yıldan beri hayda büremi özümün bu sene maşinem de yaptı. Gır dekkon. Ketmanı kop kes. Bu mesela bagajda kursa tardı. Murat oğlu. 17. 18. Kraske tozu. Yürgen içi. 136 bin yurgan o'zlari nomida do'stlar. Qayerda mashinasiz aka bu? Shaharda mashinasi, 4 ta charm hu balon. Tanrovga ruxsat bormi? Nech foizli bu? 70 foizli do'stlar, tanrovga ruxsati bor. Aqua print, afshipga ko'tarib tushirgich do'stlar, linonim polik, sidenye, bar, tarpetka, amerikanka fara, optra stop do'stlar. Hozir ko'rsataman bir qator hammasini. Mana ko'rayotgan bo'lsangiz, xullas, mashina ideal aka. Gazi chi gazi? Bor gaz, 4-chi pokoleniya gazi bor do'stlar, o'zlarining egalaridan. Xo'p, lookbook ham yo'q bor aytib o'tilgandek, avtomat Gentra so'raganlarga. Xo'p. Ha, sizlarga motorlarini ko'rinishi 4-chi pokoleniya gazlari bilan kelib, ko'rib, bemalol olib ketsanglar, ularga murojaat qilaverasizlar do'stlar. Hamda avtomashina mana orqa tomonlarini ham ko'rsatib qo'yaman. Bagajlarini endi ko'rsatmay qo'yaray, top tozadir. Narxini qancha deyapsiz buni aka? Ha? 14500 akalar kami bor. Variantga? Variantga yo'q. Barteriga? Barteriga ham yo'q. Faqat naqd pul kerak. Do'stlar, murojaat qilaverasizlar, faqat naqdga pul kerak. Nomer 18 93 250 1011. Bozor qancha qildi? 13 ham tepasi so'rashdi. 13500 da tepasi so'rayapti. Berilmadi, do'stlar, telefon qilib olib ketaveramiz.